Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Shavkat Mirziyoyev 17-avgust kuni ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra, aholi turmush darajasini oshirish, koronavirus pandemiyasi davrida fuqarolarni ijtimoiy himoya qilish va ehtiyojmand oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash, ularning daromadlarini oshirish maqsadida 2021-yilning 1-sentyabrdan boshlab byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdori 1.1 barobarga oshiriladi. İş beruvchilar ish haqi miqdorlarini qonunchilik hujjatlarida belgilangan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan kam bo'lmagan holda to'lab, ish haqi miqdorlarini mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoriga muvofiq oshiradi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida 16-avgust kuni bo'lib o'tgan brifingda ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasi axborot xizmati rahbari Ozod Rajapov O'zbekistonda noqonuniy ravishda daraxt kesgan fuqarolarga nisbatan ko'riladigan chora haqida ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, qonuniy ravishda bitta daraxt kesilgan bo'lsa, o'rniga qimmatligi jihatdan undan kam bo'lmagan 10 ta daraxt ekilishi va 2 yil parvarishlab berilishi kerak bo'ladi. Agarda daraxt noqonuniy ravishda kesib tashlansa, uning o'rniga qiymati jihatdan bir turdagi 100 ta daraxt ekib berish va ularni 3 yil parvarish qilib berish kerakligi majburiyati belgilangan. O'zbekistonda temir daftardagi oilalar farzandi bo'lgan 2000dan ziyod talabaning kontrakt puli to'lab berilgan aytildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha 2021-yilning 8 oyi mobaynida yoshlar daftarga kiritilgan 430 ming nafar yigit-qizning muammolarini hal etish uchun 300 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan. Jumladan temir daftardagi oilalar farzandlari bo'lgan 2000dan ziyod talabaning kontrakt pullari to'lab berilgan. Ta'kidlanishicha, ish beruvchi ularga ularning 25 yoshdan oshmagan ishchi xodimlar uchun hisoblangan ijtimoiy soliq miqdorini byudjetdan to'liq qaytarib berish tartibi joriy qilingan. Toshkentda 17-avgust kuni xalqaro fan olimpiadalari g'olib va sovrindorlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda musobaqalarda yuqori o'rinni egallaganlar va ularning ustozlariga pul mukofotlari topshirildi. Ma'lum qilinishicha, musobaqalarda birinchi o'rinni olgan o'quvchiga bazaviy hisoblash miqdorining 500 barobar, o'qituvchisiga 450 barobar miqdorda pul mukofoti berildi. Shuningdek, 2-chi va 3-chi o'rinni egallagan o'quvchi va ularning ustozlari ham pul mukofoti bilan taqdirlandi. Ta'kidlanishicha, 2021-yilning iyul-avgust oylarida o'tkazilgan nufuzli xalqaro olimpiadalarda o'zbekistonlik o'quvchilar jami 10 ta medal sohibi bo'lishgan. Bulardan 3 tasi oltin, 2 tasi kumush va 5 ta bronza medali. O'zbekistonlik harbiy xizmatchilar Janubiy Koreya qurolli kuchlari oliy harbiy o'quv yurtlariga o'qishga yuboriladi. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekistonning Seuldagi elchixonasida 17-avgust kuni Koreya Respublikasi Milliy mudofaa vazirligining mas'ul xodimlari bilan uchrashuv bo'lib o'tgan. Unda tomonlar ikki mamlakat mudofaa idoralari o'rtasida harbiy va harbiy texnik sohadagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollarini muhokama qilgan. Ta'kidlanishicha, uchrashuvda harbiy ta'lim sohasidagi hamkorlikni rivojlantirishda davom etish, xususan o'zbekistonlik harbiy xizmatchilarni Janubiy Koreya qurolli kuchlari oliy harbiy o'quv yurtlariga o'qishga yuborishga kelishib olingan. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Moskva planetariy matbuot xizmati potensial xavfli sinfga kiruvchi 2016 AG193 asteroidi 21 avgustda Yerga yaqinlashishini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, asteroid Yerga yaqin asteroidlar deb nomlangan asteroidlar sinfiga kiradi. Bu sinfga Yerga yaqin kelajakda 7,5 million kilometr yoki undan kamroq masofada yaqinlasha oladigan xavfli obyektlar kiradi. NASA mutaxassislarining fikricha, bu asteroid 21 avgustda Yerga maksimal 3.4 million kilometrga yaqinlashadi. Uchayotgan asteroidning diametri taxminan 1.4 kilometrga baholanmoqda deyilgan planetariy xabarda. Yaponiya hukumati Janubiy Koreya parlamenti a'zosining Yapon dengizidagi Takeshima orollariga tashrifi sababli Koreya Respublikasi hukumatiga norozilik bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, bu orolga ikki davlat ham da'vogarlar hisoblanadi.
Biz Janubiy Koreya deputati noroziligimizga qaramay Takeshima orollariga tashrif buyurganini aniqladik. Biz Janubiy Koreyadan qattiq norozi ekanimizni bildiramiz. Sodir bo'lgan voqeani qayg'uli va qabul qilib bo'lmaydigan deb hisoblaymiz va bu boshqa takrorlanmasligini talab qilamiz, deyiladi vazirlik bayonotida. Xabarda aytilishicha, bundan avval Koreya Respublikasi deputati oxirgi marta 2019 yil avgust oyida bahsli orollarga tashrif buyurgan. Rossiyaning iste'molchilar huquqlarini himoya qilish va inson farovonligini nazorat qilish federal xizmati kengashi koronavirusga chalinganlar uchun xalq qo'shiqlarini kuylashni tavsiya qildi. Bu uzoq vaqtdan beri ma'lum bo'lgan nafas olish mashqlari hisoblanadi. Nafas olish yetishmovchiligi bo'lgan barcha odamlarga 1 soat davomida xalq qo'shiqlarini aytish tavsiya qilinadi, degan olimlar. Agar uyda alkogolli yig'inlarni qo'shiqlar bilan tugatishning milliy an'anasi bir asr oldin bo'lgani kabi davom ettirilganda bizga koronavirusdan tuzalish osonroq bo'lardi, degan ekspert. Gaitida 14-avgust kuni yuz bergan 7.2 magnitudali zilzila qurbonlari soni 1419 kishiga yetdi. Ularning soni yana oshishi mumkin. Boshqarma rahbarining so'zlariga ko'ra, silkinishlar ba'zi shaharlarni vayron qilgan va ko'chkilarga olib kelgan, bu esa qutqaruv ishlariga to'sqinlik qilgan. Mahalliy hukumat ma'lumotlariga ko'ra, yaradorlar soni 6900 ga yaqin. Ko'pchilik og'ir jarohat olgan. Bundan tashqari, zilzila oqibatida kasalxonalar, maktablar, ofislar va cherkovlar vayron bo'lgan. Mamlakatda yo'llar buzilgan, elektr ta'minoti bilan bog'liq muammolar bor. Hukumat ichimlik suvi va dori-darmon tanqisligi haqida gapirmoqda. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridagi Almazov markazining patolog shifokori koronavirusning asosiy siri haqida gapirdi. Uning so'zlariga ko'ra, shifokorlar koronavirus bilan kasallangan bemorlarning o'limi sabablarini yetarlicha o'rganishgan. Ular asosan nega koronavirus ba'zilarda yengil, ba'zilarda esa og'ir kechadi, degan savolga javob izlagan. Koronavirus qizamiqqa o'xshab ketishi mumkin. Odam kasallanadi yoki emlanadi. Keyin esa immun xotira hujayralari kasallikni eslab qolib, organizmni himoya qiladi, degan shifokor. Lekin u ba'zilarda immunitetning mazkur xotirasi ishlamayotganini ta'kidlagan. Sabab sifatida esa infeksiya xotira immun hujayralariga ham ta'sir qilishini keltirgan. 17-avgust kuni Amerikaning Facebook kompaniyasi o'z ijtimoiy tarmog'ida va Instagram, WhatsApp messenjerida Taliban harakatini targ'ib qiluvchi har qanday kontentga taqiq qo'ydi. Taliban AQSh qonunlari bo'yicha terrorchi tashkilot deb tan olingan va biz siyosatimizga muvofiq ularni xavfli tashkilot sifatida xizmatimizdan foydalanishini taqiqlaganmiz, deydi kompaniya vakili. Taqiq sabab Facebook ijtimoiy tarmog'i ma'muriyati Talibonga tegishli akkauntlarni, shuningdek, harakatni qo'llab-quvvatlovchi va uni madh etuvchi postlarni o'chirib tashlaydi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.